Azad Nazar mikrofon aldı Sarvar Usman. Bugün özümüzning Sharafaki Ubaydullayevning Azad Nazar. Assalomu alaykum Sharaf aka. Va alaykum assalom. Bugün 30-dekabr yilni eng so'nggi Azad Nazari. Ertaga men dam olaman. Xudo xohlasa yangi yilda yana Azad Nazar bo'ladi. Faqat endi u yangi yilni 15-yilni Azad Nazarlari bo'ladi. 30-dekabr kungi sonni, oxirgi sonni ataylab sizga saqlab turgan edim. Mana rozilik berdingiz suhbatlashishga. Keling endi boshlaylik bo'lmasa. Endi rozilik bermaganga ham qo'ymaysiz. Sharaf aka, siz bilan oxirgi marta Azad Nazarda uchrashganimizda saylovning natijalari chiqqanda gaplashamiz endi deganidingiz. Saylov natijalari, dastlabki natijalar chiqdi. Saylovi tugagan deputatlar qayd etildi. Ro'yxatni men ko'rdim. Siz ham ko'rdingizmi ro'yxatni? Rost aytishim kerak, men ro'yxatni ko'rganim yo'q. Nomzodlar ro'yxatini juda ham istab u to'rt xil gazetada, partiyani gazetalarda bosildi, gazetalarni topib ko'rdim. Shundan keyin nimaga ko'rmading saylangandan keyin desangiz, nomzodlardan keyin men saylangan deputatlarni ko'rishga havasim qolmadi. Ya men ko'rdim. Men ko'rdim va siz o'tgan galgi suhbatimizda bitta partiyani nomzodlari ro'yxatidan kelib chiqib, shoir yozuvchi yo'q ekan, bir ziyoli yo'q ekan deb tashvish bildirgan edingiz. Men boshqa partiyalar nomzodlari ro'yxatini ko'rmaganim uchun sizga xo'p deb quloq solib qo'ya qolgan edim. Lekin o'shanda siz bildirgan tashvish jonsiz emas ekan. Men ro'yxatni ko'rdim. O'sha qayd etilgan deputatlarning ro'yxatlarini qandaydir bir yarq etadigan ism ko'rmadim. Siz shoir yozuvchi yo'q deputatlar orasida, nomzodlar orasida deganidingiz, chindan ham yo'q ular. Bir ikkita gazeta muharrirlarini ko'rdim. Masalan, Farg'ona haqiqati bosh muharriri deputat bo'lib saylanibdi. Yangi yo'l gazetasi bosh muharriri deputat bo'lib saylanibdi. Bir ikkita universitetlarni, institutlarni prorektorlari, dekanlari saylanibdi. Lekin shu ijodkor intelligentsiyadan biron kishi yo'q. Endi bu yangi deputatlar korpusi haqida xulosalar ma'lum. Olimlar yo'q, yozuvchilar yo'q, veteranlar yo'q. Bir katta yig'inda, O'zbekistonda bosh majlisida, oliy hakamlikda olim bo'lmasa, yozuvchi ijodkor bo'lmasa, oqsoqol bo'lmasa, oqsoqollar endi bunday anjumanda xulosalari ham o'ziga yarasha bo'ladi. Bu deputatlar korpusi asosan fermerlar, o'qituvchilar va yana allaqanday mavhum biznesmenlar. Sharaf aka, shu joyda men Markaziy saylov komissiyasining ma'lumotini o'qib beray. Demak, saylangan deputatlar orasida huquqshunoslar 33, iqtisodiyot sohasi vakillari 31, ta'lim sohasi vakillari 26, ishlab chiqarish sohasi vakillari 21, tibbiyot sohasi vakillari 7, jamoat tashkilotlari vakillari 3 nafarni va boshqa soha vakillari 7 kishini tashkil qildi, deyapti Markaziy saylov komissiyasi. Lekin o'sha yozuvchi va shoirlar o'sha boshqa soha vakillariga ham kirmaganda. Bu nimani belgisi? Bu to'xtang, savolim. Bu shoir va yozuvchini hokimiyat mutlaqo hurmat qilmay qo'ygani belgisimi yoki shoir va yozuvchidan hokimiyat qo'rqayotgani belgisimi? Endi doimo tarixda orqaga qaytish jarayonlari ham bo'ladi. Bir zamonlar O'zbekiston siyosatini, O'zbekistonda hamma oliy majlislarini, oliy tabaqa doiralarini ijodkorlar tebratgan edi. Sharof Rashidov yozuvchi, Komil Yashin degan buyuk odam yozuvchilarda rahbari, Zulfiyaxon degan onaxonimiz butun ijodkorlarda onaxoni. Endi bu sohada Rahim Ahmedov, rassomlarda boring aytaylik, Bernora Qoriyeva nimalarda teatr arboblarini raisi edi. Ziyod Islomovich Yesinboyev jurnalistlarni otasi edi. Ana shular bu sohani obro'sini, e'tiborini kerak bo'lsa unga ajratiladigan kvota darajasi ham haqiqat kelardi. Endi bu sohalarning arboblari o'zini kimligini ko'rsatib turibdi. Ularda hukumat oldi yozuvchilarni emas, yozuvchilarni rahbarini hukumat oldida
sarıq çaqaçalik obrusu yo'qligini ko'rsatadi. Men uni boshqacha tushunmayman. Agar shu odamlarni ma'lum paytda kirib, hukumatni ma'lum bir doiralarda mana shu odamlar deb tavsiya qilinsa, men ularni deputatlar safida ko'rishga hech kim monelik qilmaydi deb o'ylayman. Endi mana hozir markaziy saylov komissiyasi ro'yxatini o'qidingiz, u menda yo'q, lekin yodimda qolgani 31 ta iqtisodchi dedi. 31 ta iqtisodchingizni men bitta Alisher Usmonovga almashtirgan bo'lardim. Kerak bo'lsa Alisher Usmonovni ularga almashtirmagan bo'lardim. Nimaga O'zbekistonda tug'ilgan, o'zbek degan nomidan kechmagan, hamma joyda o'zbekni ulug'lab gapiradigan Alisher Usmonov bizni markaziy majlisimizning to'rida bir maslahatchi bo'libmi, qatnashchi bo'libmi, boring senator bo'libmi, qatnashsa bizni senatimiz ag'nab tushadimi? Oliy majlisimiz portlab ketadimi? Yo, endi havasga ayb yo'q. U Alisher Usmonov shunga ko'nish kerak-da. Endi u kishini cho'ntagidagi pasporti ham boshqa mamlakatning pasporti. Mana bu gapingni, lekin Alisher Usmonovni O'zbekistonga, o'zbeklarga munosabatini, uni tez-tez O'zbekistonga kelib turishini, 60 yoshida o'zbeklarga kelib osh berganini, haligi bizni turli xil tabaqa odamlarimiz Alisher Usmonovni yelkasi ham to'n ko'rdi degan pichinglar qilishiga qaramay, men uni izzat-hurmatini sezib turaman. O'ylaymanki, Alisher Usmonov bu taklifni rad etmagan bo'lishi mumkin. Bu boshqa odamlarga uncha xush kelmasligi mumkin. So'nggi jumlangizga bir aniqlik kiritib qo'yay. Bunday taklif qilinsa, rad etmagan bo'lar edi demoqchisiz. Chunki taklif bo'lgan bo'lmaganini bilmaymiz-da. Ha, men o'zimda taxminimda aytayapman. Alisher Usmonovdan men ko'rishib turadigan yoki uchrashib turadigan shaxs emasman. Alisher Usmonov o'zini doiralarida, boshqalarida O'zbekistonga katta hurmatini his qilib turaman. Vaholanki u O'zbekistonda ancha muncha xayrli ishlarga ham qo'l urib sababchi bo'lib turibdi. U agar u qabul qilmaganda ham O'zbekiston shunday taklif kiritib, uni ba'zan o'zbek biznesmenlariga, O'zbekistondagi vaysoqi iqtisodchilarga olib kelib, ozmos shularni ham o'qitib qo'ydim desa yomon bo'lmasdi. Hatto mana 25 yildan beri bir turkum vaysoqi professor akademiklar bor, hammasi iqtisodni suvini ichganman, Nobel mukofotini bersa menga berish kerak, dunyoni ustuni menman deydiganlari O'zbekistonni faqat orqaga tortib keldi. Hozir Alisher Usmonovni boring endi men uni pulini sanovchi emasman, lekin ochiq oydindagi sarmoyasi O'zbekistonda 3 yillik byudjetiga teng. Shuning uchun Alisher Usmonovni balki boshqa saylov bilan bog'larmiz. Endi bo'ladigan saylov bilan. Yangi yil arafasida chuqurlashtirmay Alisher Usmonov bizni deputatlar korpusiga yoki senatga a'zo bo'lishga juda ham orzumand bo'lmasa kerak, lekin hurmat qilinsa, hurmatga munosib javob bo'lishi mumkin. Iskandar Mahmudov degan yana bir ajoyib o'zbek bor. Toshkentda bir 10 yilcha bo'ldi. Bir necha haftani ichida otaxonlar choyxonasi qurib, Sobir Rahim rayonida qurib, otaxonlarga o'zi tortiq qilib, tuhfa qilib berib ketdi. Sharsharani yonida otaxonlar choyxonasi, o'sha choyxonaga biz hatto Iskandar Mahmudov otini ham qo'ymagan otalar choyxonasi bugun O'zbekiston poytaxtida ming odamlar bu choyxonani xizmatdan bahramand bo'lib kelyapti. Sharof aka, milliarderlarni bir chetga qo'yaylik. Chalg'ib ketdik. Gap milliarder emaslar haqida ketyapti. Gap sizni tashvishga solgan jihat haqida ketyapti. Nima uchun o'zbek ijodkor ziyolilari shunday katta izdihomdan chetda qoldi deb qo'yatuvdik masalani? Yo, men javob berdim. Bu shu sohalarda rahbarlariga bog'liq. Shu sohalarda rahbarlari, eng katta rahbari, men bir necha marta tilga olganman, siz uni o'chirib tashlaysiz. Bizda shu soha bo'yicha davlat maslahatchisi. Endi bironta ijodkor kirmagan ekan, bironta artist kirmagan ekan, yozuvchi kirmagan ekan, olim kirmagan ekan, bizda davlat maslahatchisini ham qadri qimmati shu darajada. Shuning uchun davlat maslahatchisidan boshlanadi, keyin o'sha ijodiy uyushmalarni rahbarlari bilan ham bog'liq. Sharof aka, shoir yozuvchini yonini olib ikkalamiz jon kuydiryapmizu, lekin aslida to'g'risini aytsam,
Meni o'zim ham bir xapsalam savugan joylari bo'lganda, bir necha yil oldin marhum yozuvchi O'tkir Hoshimov parlament deputati edi. Bir kun axborotni ko'rib o'tirsam, o'zbekcha axborot o'sha oliy majlisni qo'mitalaridan birida bo'lgan majlisdan material tayyorlabdi. O'sha majlis rus tilida olib borilyapti ekan. O'tkir Hoshimov atrofidagi deputatlar, oldidagi deputatlar qolgan hammasi o'zbek. O'tkir Hoshimov ham o'zbek yozuvchisi, o'zbek yozuvchisi deputat O'tkir Hoshimov haligi hamkasb deputatlari bilan o'rischa majlis o'tkazyapti. Axborotni muxbiri o'zbek yozuvchisi O'tkir Hoshimovni o'rischa gapini tarjima qilib beryapti. Degandim-da o'shanda, bu mustaqillik yillaridagi gap. Bobojon, endi vaziyatni bilmasdan turib, ba'zan ichiga kirmasdan turib baho berish qiyin, balki bu eshitirish asli rus redaksiyasi uchun tayyorlangan bo'lishi mumkin. Bizda ko'p tillilik, rus tilida alohida eshitirishlar bo'ladi, deputat minbarlari bor, balki sizlargadir, men uni ko'rmaganman. Lekin tanqidni to'g'ri qabul qiling, savolingiz meni javoblarim ham uzun. Men uni tushundim. Lekin men mana deputatlar korpusini sharhlab beraman deb va'da beruvding degan gapingizga 100% men qo'shilaman, tan olaman. Shunday va'dam bor edi, bundan bir oy ikki oy oldin nomzodlar ko'rsatilganda, lekin bugun bu deputatlar korpusini sharhlashga hojat yo'q. Yangi yil arafasi, ularni haligi nima deydi, bahosini chiqarish, ularni oldindan chang chiqarish, mana endi ko'ramiz. Esonlik bo'lsa, bu deputatlar korpusi hali juda ko'p hunarlar ko'rsatadi. Jin turishlikda, talqon yutib yuborishda, suv ichmay tamoyilga tiqilib qolishini hali biz juda ko'p ko'ramiz va deputatlar korpusini kimlardan iborat qilib saylaganimizga o'zimizga o'zimiz hali ko'p tasavvurlar aytamiz. Tushunarli. Keling, bo'lmasa yaxshi gaplarga o'taylik. Yangi yil kelyapti. Yangi yil menimcha shu sizning yilingiz bo'ladi yo'q. Yoshingizdan kelib chiqib aytyapman. Yoshingizdan kelib chiqib aytyapman. Savollaringizni ilmolariga tushunmadim. Men butun xalqimizni yil bo'lishini tarafdorman. Xalqimizni xonadonida to'y, xursandchilik, bayram bo'lishini tarafdorman. Ilmoqli emas, yoshingizdan kelib chiqib aytyapman-da, endi yoshingiz 60 dan o'tib qoldi. Endi keksalarni, qariyalarni qadrlash va e'zozlash yili bo'lyapti yangi yil. Bu gapingizga qo'shilaman. Rahmat. Agar shuniki mana shu muborak yosh yillariga bizni ham safiga qo'shib nazarda tutsangiz, men albatta minnatdor bo'laman. 2015 yilda prezidentimiz qariyalarni e'zozlash yili deb e'lon qilganlarda ko'plar qatori men o'zim juda astoydim. Qariyalar uchun mamnun bo'ldim. Lekin ko'cha-ko'ylarda ikki xil, uch xil har xil gaplarni eshitishga to'g'ri keladi. Mana 2003 yil ham qariyalarni qadrlash yili bo'ludi-ku. Undan keyin onalar yili bo'ldi, bolalar yili bo'ldi. Boring, yana turli xil o'tgan yili yoki o'tayotgan yilimiz sog'lom bola yili edi degan gaplar bor. Bu gaplarga ham jon boru, lekin mana bir 2-3 kundan buyon O'zbekiston televideniyasida katta inqilob boshlandi. Siz xabaringiz bormi yo'qmi? Ayting yoshimda. Inqilob bo'ladi, inqilobga kirish desa ham bo'ladi. Bir 3 kundan beri butun O'zbekistonni bo'ylab hozircha bir 4-5 ta oblast, viloyat, ya'ni Buxoro, Samarqand, Surxondaryo, Toshkent viloyatidan boshlandi. Bu juda katta gap. Toshkent viloyatiga til tegizish uncha-muncha matbuot uchun oson emas. Meditsinani ahvoli bir qisman korpani ochib ko'rsatildi. Korpani tagida ko'ringani hozircha kasallar o'zini korpa to'shagimdan borib yotibdi. Jamiki kasal o'zini dorisi bilan o'zini butun taxta aytaylik haligi dori darmoni ukoligacha, shpritsigacha oborib yotibdi. Bularni ko'rsatdi. Buni men albatta ancha inqilobiy siljish deb bilaman. Nimasi inqilob? Nimasi inqilob? Hamma biladigan narsa. Yo'q, 25 yil mum saqlab turgandan keyin 25 yil biz hech kimdan kam emasmiz. Biz jannat maqom biz deb turgandan keyin meditsinadagi ahvolni ko'rsatsak, tag'in bu qaysiki meditsinani eng dolzarb sohasi shoshilinch tez yordam klinikalari ko'rsatildi.
odamlarning ko'zidagi yoshni ko'rib albatta inqilob desa bo'ladi. Televizor ish inqilob. Biz uchun emas, bizda jannat maqom deb haligi ertaga tinmaydigan televizorimiz uchun bu inqilobiy siljir. Domla, unda Ozodlik radiosida muntazam inqilob ekanda, muttasil, surunkali inqilob ekanda biz har doim aytib kelamizki buni. Men qo'shilaman. Shuning uchun siz o'ylaysiz, men sizni juda yaxshi ko'rganim uchun, ozodlikni juda qattiq yaxshi ko'rganim uchun faqat ozodlikka chiqamanmi? Yo'q. Maydon bo'lmagani uchun. O'sha maydon berganingiz uchun ozmoz ichimizdagi tutunlarni chiqish uchun gapiramiz. Bir payti rahmati Odil Yoqubov O'zbekiston televideniyasi aytuvdilar. Demokratiyani nima deb tushunasiz, domla deganda u kishi javob berib aytuvdilar, "Ye, demokratiyani bilmaysizmi? Bu demokratiya bizni ota bobomizni qurgan mo'risi bu. O'sha mo'ridan tutun chiqib turishi kerak. Chiqmasa, tutun qamalib, uyimiz portlab ketadi," dedi. O'shanda men ichim portlab ketmasin deb alay qilaman. Soatlab sizga alay qilib o'tiramanmi? O'zbekiston matbuotiga dardimda aytaman, o'sha yerda fikrimda aytaman. Xalqimga, hukumatimga yetkazishni juda istayman. Afsus, hukumatimning eshigida qanday katta qul bo'lsa, matbuotida undan kattaroq qul. Bo'lmasa do'stlarim ishlaydi, matbuotda shogirdlarim ishlaydi, sabdoshlarim bor. Hammasini og'zi ham ber, kabineti ham ber, kerak bo'lsa gazxonasi ham shu ahvolda. Shuning uchun men inqilobiy deb aytaman. Mana siz ko'rmagan ekansiz, Buxorodan bir ayol Xorazmdan kelin bo'lib chiqqan ekanmi, mehmon bo'lib kelgan ekanmi, bolasini balinsay tutib bor Xorazmingga qabul qilmabdi, bolasi o'lgan ekan chiqib yig'ladi. O'sha aytdi, "Bu yil bolalar yili-ku, bolalarni o'ldirish yilimi?" deb yig'ladi. Men o'sha ayolni ko'zidagi yoshni ko'rib, ichimdan ochiq gap faryod chekdim. Inqilob deyapsiz, ha, xo'p. Nimaga yo'q, yo'q? O'zbekiston televideniyasi bunday og'riqli masalalarni tilga olib qoldi. Endi buni hammasini bir kunda tugunini yechib tashlash oson emas. Endi bu yerda bir jiddiy nimalar bo'lishi mumkin, sir, sinoatlar ko'p bo'lishi mumkin. Bunga oldindan hozir payg'ambarlik bashorat qilmasligimiz kerak. Sharof aka, yoki prezident saylovi bilan bog'liqmi? Taxmin qilyapti, lekin men o'zimda shaxsiy fikrimda aytaman. Boshqalarning fikrini hozir jamul-jam qilish juda qiyin. Meni o'zimda ichki hissiyotim bo'yicha ko'p ma'lumotlar prezidentimizning stoliga yetib borganga o'xshaydi. Endi avvalab prezidentimiz ham o'zlari qariyalarni safiga o'tdilar. Qariyalarning ahvolini tushunayotgandirlar. Qari bo'lgandan keyin odam albatta ularni tezroq tushunadi. Qarisi bor uyda parisi bor deymiz. Endi bu qariyalarni dori darmon atrofida taqshaganini ko'rsangiz, chunki haligi ba'zi bir narsalarni 10 barobar oshdi. Dori darmon 100 barobarlab oshgani bor. 100 barobarlab oshgan dori darmon bor, dorini olib bo'lmaydigan darajaga kelgan. Kasalxonalar bermasa ekan, mana hozir televideniyani ko'rsatib, kasalxonalar umuman dori bermasa ekan. U kasalxona hozir ilgari sovet nimada Nikolay davrlarida bo'lgan, sovet davrida yo'q edi. Darveshlar yotib ketadigan bir karvon saroy bo'lar edi. Uni otini qalandarxona derdi. Bugungi kasalxonalarimiz endi uni nomini o'zgartirish kerak. Bular qalandarxona ekan. Bu ham meni ajablantirmaydi. Meni eng ajablantirgan joyi mana shu eshitishlardan keyin meditsina ahvolini ko'rganimdan keyin meditsinaning ko'p yillik ministri bugun bosh vazirni o'rinbosari qilib ko'tarib qo'yildi. Anvar aka Ikromov ko'p yil meditsinamizga ministr bo'lganlar, mana shu tez yordam ham, barcha qalandarxonalar ham u kishining paytida shu darajaga kelgan, lekin bu kishi hozir bosh vazirning o'rinbosari, o'ng qo'li. Endi nafaqat bitta meditsina vazirligi, ta'lim tarbiya ham bu kishiga qaraydi, oliy ta'lim ham bu kishiga qaraydi, olimlar ham, fanlar akademiyasi, matbuot ham, xuddi shuningdek meditsina ham O'zbekistonda yarmiga endi bu kishi rahbar. Endi qolgan tomonlarda ham qalandarxona qurmasak bo'ldi deb qo'rqaman. Balki uchishi bilan bog'liq tashkiliy masala ko'rilar yaqin orada. Mana yangi yillar o'tib, sekin-sekin boshqa sohalarga ham o'tamizmi yo bitta meditsinada qolamizmi? Agar boshqa sohalarga o'tsak, meditsina tashkilotlari, korxonalari, meditsina shoxobchalari qalandarxona dedik. Oliy ta'lim yetimxona. Oliy ta'limda istaganiga boring, katta bozor. Nima berasan, nima olasan?
va boshqalarda ham shu ahvol. Endi xo'p, domla, Sharof aka, bo'pti, O'zbekiston televideniyasi hamma sohalarni bir taftish qilishni boshladi deb umid qilamiz. Keling, boshqa mavzuga o'taylik. Bitta saylov tugadi, ikkinchisi boshlanyapti mana. Prezident saylovi. Kimlarni nomzodi ko'rsatiladi prezidentlikka bu yil? Endi prezidentlikka ko'rsatish bu xalqqa ixtiyor berilgan, partiyalarga berilgan. Shuning uchun men buni karvondan oldin chang chiqarib, falonchini prezident bola. Endi agar bir adolat bilan aytganda, hozirgi prezident bilan raqobat qiladigan odam o'zi yo'q. Hozirgi O'rtoq Karimov bilan raqobat qiladigan odam o'zi yo'q, lekin albatta bir alternativ bo'lish uchun, muqobillik uchun u bu partiyalar uni buni ko'rsatgan bo'ladi. Agar ularni o'zidan bunda mikrofon ko'rib tutib so'rasangiz, ya albatta Karimov uchun o'zim ovoz beraman deydigan nimalar keladi, nomzodlar. Shuning uchun yaxshisi bu safar ham Islom Abdug'aniyevni o'zi turgani ma'qul. O'zi birontasini tarbiyalab, insof diyonatli bir odamni topib, mana shuni bir muncha huquqlarni berib, sinab ko'rib oborsa yomon bo'lmas edi. Endi siz shunday odam bormi bugun O'zbekiston hukumatida desangiz, dedim. O'zbekiston hukumatida. Dedim, shunaqa, ha. Rahmat. O'zbekiston hukumatida hamma O'zbekistonda hamma tabaqasida bo'lgandek birinchi hukumatning birinchi rahbari mana bugun 12 yilga o'tadi. 12 yil muqaddam kelgan bosh vazir endi bu kishi o'zi oliy ta'limdan chiqqan odam. Ko'p yillar irrigatsiya instituti partkomi bo'lganlar. Bizda qabul masalalarida irrigatsiya instituti shug'ullanar, institut partkomlari shug'ullangan. Bu kishi oliy ta'limdagi xirmonni juda ham chuqur ip ignasigacha, ildizlarigacha biladigan sir sanoatlarini hammasini kerak bo'lsa hammaga o'rgatadigan odam. Men bunga o'zim aminman, misollarim ham bor. Lekin aytmoqchimanki, bugun bu kishi asosan respublikada qishloq xo'jaligi sohasiga javobgar. Lekin qishloq xo'jaligi tamom bo'ldi. O'zbekistonda qishloq xo'jaligi tamom bo'ldi. Lekin g'alla falon million, boshqa paxta falon million. Lekin birontasida narxi navosi pastga tushmaydi. Paxta eng daromadsiz sohaga aylangan. Ishonch bilan aytaman. Mirziyoyevni tilga olganingizni ko'p ham tushunmadim. Mirziyoyevni nomzodi ko'rsatilishi mumkinmi? Prezidentlikka mumkin emasmi? Qani nima demoqchi edingiz? Siz Mirziyoyevni aftini ko'rganmisiz? Yo'q, endi yo'q. Mirziyoyevni aftini, angolini o'zbek xalqi ko'rgan yo'q. Nimaga? O'zbekiston televideniyasida qat muhim topshiriq bor. U kishini ko'rsatish mumkin emas. Albatta bu tashabbus o'zlaridan chiqqan. O'zini televizorda ko'rsatishdan cho'chigan odam, o'zini televizorga chiqarishga yo'l bermaydigan odam shu zamonda shu prezidentdan raqobat bo'lib maydonga chiqa oladimi? Taniqli publitsist Sharof Ubaydullayevning ozod nazari edi.